Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va bizni kuzatib boruvchi do'stlar. Sizlarga bir ajoyib yangiligimiz bor. O'zi biroz keyinroq aytmoqchi edim, lekin bugun aytmasam bo'lmaydi. Xudo xohlasa mana biz va jamoamiz birgalikda 8-sinf biologiya darsligini quyidagi qulay bir qo'llanma ko'rinishiga keltirdik. Ko'rib bir baho bering. Demak, biz darsni ushbu darslikni 15 ta darsga bo'lib chiqdik. Yani 15 ta darsda to'liq mana shu kitob haqida ma'lumotga ega bo'lish mumkin va har bitta darsda quyidagicha QR kodlar mavjud. Ushbu QR kod orqali siz shu darsga taalluqli bo'lgan videoni ko'rishingiz, testlanishingiz, onlayn testdan qatnashishingiz mumkin va boshqa ma'lumotlar ham shu QR kod orqali berib o'tilgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, kitobimiz ko'proq rasmlardan va sxemalardan tashkil topgan. Ko'proq sxemalardan, rangli rasmlardan foydalanishga harakat qildik va mana har bir darsning oxirida esa quyidagicha 30 ta test, ya'ni ochiq A, B, C, D variantdan 4 ta variantli bo'lgan test va quyidagicha titul varaqasi bor. Ushbu titul varaqaga javoblaringizni belgilashingiz mumkin, ya'ni o'sha mavzuga oid bo'lgan 30 ta test. Bundan tashqari 20 ta bizda yozma savol ham bor va savol ham mana shu kitobning o'ziga yoziladi javoblari. Kitob juda ham qulay, rangli tartibda bo'ladi. Qiziqarli sxemalarga boy, abituriyentlar uchun, olgan o'qituvchilar, biologiya faniga qiziquvchilar uchun ajoyib bir qo'llanma ko'rinishiga keltirdik. Xudo xohlasa rejalashtirib turibmiz 15-sentyabrdan kitobni sotuvga chiqarishni. Agar kimda qiziqish bo'lsa, albatta murojaat qiling. Telegram kanallari orqali yoki telefon raqami orqali, umuman ijtimoiy tarmoqlar orqali bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ko'rib turibsiz, ajoyib bir rangli ko'rinishda kitobimiz, mavzular juda ham qulay, tushunarli. Talab va takliflaringiz bo'lsa bemalol yozib qoldiring. Bundan tashqari 2-sentyabrdan xudo xohlasa offlayn darslarimizni boshlamoqchimiz. Kimda yozilish istak bo'lsa bizning darslarimizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Sizni offlayn va onlayn darslarimizda ko'rishdan bag'oyatda xursandmiz. Sog' salomat bo'ling.